Dünyadaki en yomon işlerden biri bu albatta zino. Bunday gunoh ishni kasb qilib olgan fohishalar esa bu dunyoda ham nargi dunyoda ham javob berishi muqarrar. Buning misolini yaqinda ko'rdik. Bugun men sizlarga dunyo tarixidagi eng mashhur fohishalar va ularning hayoti nimalar bilan tugagani haqida gapirib beraman. Bunday jirkan ishlarni oxiri yaxshi emasligini video davomida bilib olasiz. Demak, Splendid Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Wow. Cora Perl 19-asrda Parijning eng yengiltagi ayoli. Cora Perl 1936-yilda musiqachilar oilasida tug'ilgan. Ota-onasi uni yoshligida qattiqqo'llik bilan tarbiyalashdi, ammo Cora dabdabali hayotni orzu qilardi. Qiz ulg'aygach tegirmonda tegirmonchining yordamchisi bo'lib ishga kirdi va o'zining zerikarli va qashshoq hayotidan qochishga harakat qildi. Shunday kunlarning birida qiz yosh va chiroyli bo'lgani uchun mahalliy zargar uni yoqtirib qoldi. U qizni shirinliklar tatib ko'rishga taklif qildi. Oxir-oqibat uni spirtli ichimliklar ichishga majbur qildi va u bilan tunni o'tkazdi. Ertasi kuni ertalab zargar Coraga 5 frank qoldirdi. Bunday hodisadan keyin yosh qiz kichik xonani ijaraga oldi. Bir nechta kiyilgan ko'ylaklarni sotib olib, boshqa mijozlarga xizmat ko'rsata boshladi. O'sha paytning o'zida u o'ziga taxallus ham topgandi. U o'zini Bark Pearl, ya'ni go'zal marvarid deb nomladi. Qizni yoqtirib qolgan yigitlardan biri uni Parijga olib keldi. U bu yerga kelgandan o'zining dahshatli orzularini amalga oshirishi mumkinligini tushundi va ko'p o'tmay o'ziga badavlat yor topdi. Yigit Marshallning nabirasi edi. 25 yoshli yigit Korani barcha to'lovlarini to'ladi. O'sha paytda qiz qimor o'ynashni o'rgandi. Hayotining oxirida bu juda qimmatga tushgan. Qiz otlarni yoqtirgan, uni yigitlarga bo'lgan munosabatidan ko'ra hayvonlarga bo'lgan munosabati kuchliroq bo'lgan deyiladi. Chunki bor mehrini hayvonlarga bergan. Uni yoqtirgan odamlar juda ko'p edi. Unga har xil taqinchoqlar, 100 frank puldan tayyorlangan guldastalar berishardi. Fransiya mahalliy gazetasi yozganidek, o'sha paytlar mutlaqo barcha yuqori martabali zodagonlar Koraning to'shagiga tashrif buyurishgan. Go'zal qiz bilan tunni o'tkazish 10 ming frank, hozirgi summada hisoblaganda 123 millionga teng bo'lgan. Biroq ko'pchilik uning erkalashlarini his qilish uchun ko'proq pul talash tayyor edi. Cora o'z xushtorlari bilan oltin naqshli qora ipak choshablarda, shampan vannalarda uchrashgan va gullar ustida yalang'och raqsga tushgan. Qizning eng mashhur chiqishi xizmatkorlar yalang'och Corani patnisda olib chiqib, asosiy taom sifatida stolga qo'yishi hisoblanardi. Qizning daromadi juda katta edi. U tez fursatda ko'plab uylari, zargarlik buyumlari va banklarda ko'plab pullari bor edi. Ammo u o'zining asosiy xazinasi bu erkinlik deb hisobladi va hech qachon biror erkak uni qalbini zabt eta olmadi. Qiz 50 yoshga to'lmasdan oshqozon saratoni bilan vafot etdi. Umrining oxirgi onlarini u qashshoqlikda o'tkazgan, chunki u barcha mol-mulklarini qimorda yutqizgan. Frina, mukammal tanaga ega ayol. Frina o'zining go'zalligi bilan juda mashhur edi. U miloddan avvalgi 300-yillarda qadimgi Yunonistonda yashagan. Uning haqiqiy ismi Nisaretta edi. Uning terisi biroz sarg'ish bo'lganligi tufayli u Frina laqabini oldi. Frina eng jasur erkak fantaziyalarini qanday qondirishni, estetik zavq va intellektual muloqotda ruhiy yaqinlikni qanday berishni bilgan deyilgan manbalarda, lekin bu jirkanchlikdan o'zga narsa emas. Shu bilan birga Frina juda ehtiyotkor va kamtar bo'lgan. U o'zining go'zalligini ko'z-ko'z qilmagan, undagi mukammal go'zallikni jamiyatdan yashirishga harakat qilgan va doimiy bo'yanmagan, jamoat hamomlariga bormagan va keng kiyimlar kiyishni afzal ko'rgan. Ammo u erkaklarni o'ziga jalb qilib shunchalar ko'p harom pul topdiki, hattoki Iskandar Zulqarnayn tomonidan vayron qilingan Fiba devorini tiklash uchun yakka o'zi taklif bildirdi. U buning evaziga devorda yozuv bo'lishini xohladi. Frina Iskandar vayron qilgan devorni tikladi. Ha, u xuddi shunda yozuv bo'lishini xohlagandi, ammo uning taklifi rad etildi. Frinaga befarq bo'lmagan erkaklar orasida iste'dodli Yunon haykaltaroshi ham bor edi va Frinaga Afrodita haykali uchun model bo'lishni taklif qildi. Frinaning sevgi va go'zallik ma'budasi sifatida ko'rsatish odati tez orada muammolarga sabab bo'ldi. U xudosizlikda ayblanib sud qilindi. Ba'zi tarixchilar uni diniy jamiyat tashkilotchisi sifatida sobiq mijozlarni yo'ldan og'dirayotganlikda ayblashgan deb hisoblashadi. Qadimgi Afinaning oliy sudi ayblovchisi yaxshi tayyorlangan va ishonchli nutq so'zlagandan keyin qizni faqat mo'jiza qutqarish mumkinligi ayon bo'ldi. Frinani o'sha paytdagi eng mashhur notiq huquqshunos Giperit himoya qilgan. Aytishga hojat yo'q, u ham uni sevgan erkaklardan biri bo'lgan. U qizning aybsizligini isbotlash uchun misli ko'rilmagan ish qildi. Bir zarbada u Frinaning kiyimlarini yirtib tashladi va qiz hayratda qolgan sudyalar orasida butunlay yalang'och qoldi. Va Giperit shunday dedi: "Siz haqiqatan ham bunday mukammallikni o'ldirmoqchimisiz?" Advokatning bunday qilmishi tufayli qizga qo'yilgan ayblovlar olib tashlandi. Ularning fikricha, bunday mukammal tanaga ega bo'lgan qiz yolg'on gapira olmaydi. Bu hozirgi zamonda jinnilikdan o'zga narsa emas, ammo bizga yetib kelgan tarixda shunday yozilgan. Veronika Franco
Veronika Franco'ning fohishalik davrida nafaqat yuqori tabaqadagi erkaklar bor edi, balki Fransiya qiroli ham uning jazmanlaridan biri edi. Bunday ishlar qilganiga qaramay, Venetsiya tarixida muhim rol o'ynagan shaxs sifatida qolgan deyiladi. Veronika 1546-yilda tug'ilgan va o'sha davrlarda Venetsiyada fohishalarga munosabat nisbatan boshqacha edi va Veronika fohishalar qirolichasi edi. Veronika yoshligidanoq bunday harom ishlarni o'zlashtirib kelgan, hatto 20 yoshga to'lmasdan u Venetsiyadagi eng ko'zga ko'ringan fohishasiga aylandi. U fohishalikdan tashqari ko'plab she'rlar ham yozgan. O'sha davrda yashagan odamlar Veronikaning Venetsiya qutqaruvchisi deb atagan. Bunga sabab Fransiya qiroli bilan o'rtasidagi munosabat bo'lgan. 1574-yilda Genrix III sayohatga chiqdi. Yo'lda u Venetsiyada to'xtab, bu yerda Fransiya qiroli oldini eshitgan Veronika Franco bor edi. U haqda eshitgan gaplarga qiziqib, qirol Veronikaning oldiga tashrif buyurdi va u bilan bir necha kunni birga o'tkazdi. Ba'zi venetsiyaliklar aynan Veronika tufayli Venetsiya davlati Fransiya tomonidan qo'llab-quvvatlangan deyishadi. Veronika hayotining ikkinchi yarmi ko'pchilik qing'ir yo'lga kirib qolgan fohishalar singari dahshatli kecha boshladi. 1575-yilda Venetsiyada vabo epidemiyasi boshlandi. Qiz uyini tark etishga majbur bo'ldi va qaytganida uyidagi bor narsa o'g'irlanib ketilganini ko'rdi. 1580-yilga kelib unga turli xil ayblovlar ham qo'yildi. Jumladan, uylarda shaytoniy chaqiriqlar, taqiqlangan o'yinlar, nemis savdogarlariga sevgi afsullari qilish va boshqa turli ayblovlar qo'yildi. Ammo qiz sudda o'zining nutqi orqali yutib chiqdi. Barcha ayblovlar undan olib tashlandi. Keyinchalik qiz tavba qilib boshqa uy yo'lga kirmaslikka ahd qilgani aytilgan. Ammo Veronika juda erta olamdan ko'z yumdi. U o'lganda 45 yoshda edi. U isitma orqali halok bo'lgan. Buni kelib chiqishi esa noma'lum. Su Xiaoxiao Xitoylik fohisha va shoira. Uning taxallusi kichik Su bo'lgan. U shu nom bilan tanilgan. O'zining intellektual iste'dodi va ajoyib go'zalligi bilan juda mashhur edi. Rostdan ham uning yozuvchilik qobiliyati juda kuchli bo'lgan. Juda erta, 19 yoshida hayotdan ko'z yumgan bo'lsa-da, uni Xitoyda juda hurmat qilishadi. U boy insonlarni yoqtirmagan va ko'proq vaqtini kambag'al, o'rtahol yigitlar bilan o'tkazgan. O'smirlik davrida Su juda qattiq kasallikka duchor bo'ldi va o'lishini sezdi. Mana uning o'lganiga 1000 yildan ortiq bo'lganiga qaramay, uning qabri haligacha e'zozlanib kelinmoqda. Uning qilgan gunoh ishi uchun emas, balki yozgan asarlari uchun qadrlanadi. Madame Du Barry. Madame Du Barry Fransiya qiroli Louis 15ning so'nggi bekasi bo'lib, Fransiya inqilobi paytida qatl etilgan. Qiz o'z ishini Parijda, o'zingiz sezganingizdek, fohishalik bilan boshlagan. Uning xizmatlari uchun yaxshi haq to'lagan yuqori mansab vakillari bilan aloqa o'rnatishga harakat qilgan va qirolning bekasi bo'lish uchun u unvon talab qildi. U soxta turmushga chiqdi va hujjatlarni qalbakilashtirdi. Unga ko'ra u 3 yoshga kichraydi va olijanob oilada tug'ilgandek edi. Bir yil ichida u oddiy shaharlikdan Fransiya qirolining olijanob bekasi darajasiga ko'tarila oldi. Ammo keyingi qonli voqealar tufayli vaqt uning tomonida emas edi. Uning Louis 15 bilan to'g'ridan-to'g'ri munosabati unga 1793-yil 8-dekabrda sodir bo'lgan Gliotin bilan uchrashishni ta'minladi. Kelly Mary Jane Bu qiz oldinroq aytgan fohishalardek gunoh ishlari bobaynida tanilmadi, balki dahshatli o'limidan keyin barcha e'tiboriga tushdi. U 1863-yilda tug'ilgan va atigi 25 yil yashagan. Aytishlariga qaraganda, uning ko'zlari ko'k va juda ham chiroyli bo'lgan. 1884-yilda u Londondagi eng katta fohishaxonalardan birida o'z jirkanch ishlarini qiladi va unga bir mijoz tomonidan Fransiyada birga yashash taklifi beriladi. Fransiyaga borgan qiz hech qancha vaqt o'tmay qaytib keladi. Bunga sabab Fransiya unga yoqmagani aytilgan. 1888-yil 9-noyabr kuni ertalab u egasi kelib Meridan ijara pulini so'ramoqchi bo'ldi. Eshikni taqillatganda hech kim javob bermagach, derazadan qaradi va Merining dahshatli jasadini ko'rdi. Jasad shunchalar dahshatli ko'rinishda ediki, hattoki uni ko'rganlar bir necha kun shok holatida yurishdi. Qiz yalang'och holatda yotgan, bir qo'li tanasidan umuman uzoq joyda, ya'ni qo'li kesib tashlangan. Bundan tashqari son va boshqa joylardagi go'shtlar tana kesib tashlangani ko'ringan va ichki organlari ham tashqarida bo'lgan. Shunday qilib uning tanasi har tomon sochilib yotgan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha qizning xotiri Jack ismli maniak odam bo'lgan. U doim mi fohishalarni vahshiylarcha o'ldirgan. E'tibor qiling, u o'ldirgan odamlar faqat fohishalar bo'lgan va shu bilan birga uning so'nggi qurboni ham aynan Kelly Mary Jane bo'lgan. Qotilni hech kim hech qachon topa olishmadi. Mana ko'rganingizdek, ularning barchasi jirkanch ishlarga yarasha o'lim topdilar. Siz kommentda mana shunday ishlar bilan shug'ullangan insonlarga qanday jazo tayinlagan bo'lar edingiz? Shu haqda yozing. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.